Oy bir metrosu da Navastroyka'da 120 kvadratlı 4. kavatta joylaşken kvartire icareye topşarılı vardı. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, hürmetli mücazlar, hürmetli Real Estate Murat Kuzatı boru vardı kendiler. Alemdeki Kıdır Gürgen'le basıyor, 120 kvadrat, 3 kona, remontları kurtturgen ile değil, şuna kadar sveji akurat ne bulturdu. Hamma şaraiti bor, bu kurtturgen honeli zal, zalayam bemalol ikkita zonaga bo'lib olsa bo'ladi, ya'ni stol, stul va divanni zonada qilib olsa bo'ladi, ko'rayotganingizdek. Shunaqa bitta katta zalimiz. Zakriti dvor Imperial Novostroykada joylashgan. Bu joyimizni bitta katta prixozga ko'rayotganingizdek, keyin bu yerda oshxona, oshxona ham bitta katta oshxona ko'rayotganingizdek. Ham ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tiradigan joyi bor. Hamma mebel texnikalari hammasi qo'yilgan bu yerda. Keyin o'rtada общий sanuzelimiz joylashgan bu yerda. Общий sanuzel unitaz, bir de unitaz, duşvar, kabina, umivalnik, kir yuvadigan mashina, o'sha aytib o'tganimizdek hamma sharoiti bor. Bu bitta spanni. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu roditelskaya spanni. Bu spanlarimizni ichida o'zini sanuzeli bilan ko'rayotganingizda bitta katta spanlarimiz bu. Bu yerda ham o'zini mebel texnika hamma sharoiti bilan. Bu yerda mana jakuzilar hammasi qo'yilgan. Bu spanlarning ichidagi sanuzeli bu yerda. 3 xona 120 kvadrat Novostroykada joylashgan, Oybek metroda, shunda uzoq bo'lmagan Oybek metroning yonida kvartira ijaraga, ijaraga qidirib yurganlar uchun bitta ideal variant Real Estate Murod. Bu obyektni reklama qilib berdik biz. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bu kirish eshigimizda bu yerda kichkinagina kladovaya komnata bor. Telefon nomerni yozib qo'yamiz, telefon qilib bemalol joyi egalaridan to'liq ma'lumot to'g'risida bo'ladi.